Menga juda yoqdi. Bu Munalichi shopdan man ancha yildan beri kelib olaman. Mana kechagi oyog'imga ham olganimda uchta oldim, uch xil. Mana bugun kiyib keldim. Judayam sifatli, onamlarga oluvdim. Mana bugun yana keragida qarindoshlarga, umra ziyoratdan kelayotganlarga hadyaga deb olyapman. Judayam chiroyli, sifatiga gap yo'q. Bu yerdagi nimalarimiz ham Sotuvchilar. Xo'p, Nalichi Sotuvchilar ham, magazinimizni judayam mijozlari, sotuvchilarimiz onajonimiz, rahmat kattakon. Juda ham xursand bo'ldik. Boringizga shukur. Shunaqangi klientlarimizni yaxshi bizaga berayotgan отзыв lari uchun hammaga rahmat. Qizlar, zo'r скидка lar keldi. Именно mana onajonlarimiz, opajonlarimizga mos modellarimiz, shundoq quda xola, quda buvilarga olib beradigan modellarimiz, ichlari мех li bo'lgan. Mana bu toshlarni ko'ryapsizlarmi? Yaltirab turadigan modellarimizni olib kelganmiz. Narxi keladigan bo'lsak, 99 000 so'mlik narxda xarid qilsanglar bo'ladi. Bularimizni vitrinani ko'rib turibsizlar, yoyilib yotibdi. Nimaga bunaqa deb o'ylasanglar, yangi keldi, shunday tushirdik, shunday klientlar ko'rishayotgan joyida сразу video yuboryapmiz, chunki tugab ketib qoladi, tezroq taxlab o'tirishga vaqt yo'q. Agar viloyatdan bizani kuzatayotgan bo'lsanglar, bilasizlar, butun O'zbekistonga доставка xizmatlarimiz bor, плюс Qoraqalpog'iston Respublikasiga ham bitta emas, uchta filialimiz bor. Bemalol xohlaganinglardan kelib olib ketaverasizlar. Razmerlari bo'lsa 36dan 40gacha bo'ladi. Hammanglarni do'konlarimizda kutib qolamiz. Assortiment juda ham ko'p. Do'konimizni hozirgi holatini ham ko'rsanglar bo'ladi. Juda ham katta assortimentlarni, qishki tovarlarimizni olib kelishda davom etamiz, kelaverasizlar.